Salom do'stlar, Kabira Akademik kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Nasiba Sevgining Els kitobidagi navbatdagi matn bilan tanishamiz. Dastlab matndagi eng kerakli so'zlarni aytib o'taman. Space, fazo, mission, topshiriq. Bu so'zni topshiriq ma'nosidan tashqari uchish topshirig'i ma'nosi bor. Bu yerda aynan mana shu ma'nosida kelyapti. Intent maqsad qilmoq, land qo'nmoq, moon oy. Oksijen, kislorod, explode, portlamoq, spacecraft, fazo kemasi, require, talab qilmoq, abort, to'xtatmoq, cancel, bekor qilmoq, considerable, ancha, ingenuity, zukkolik, yaratuvchanlik qobiliyati, vaziyatdan chiqib ketish qobiliyati, extreme, keskin, pressure, bosim, crew, ekipaj, ground year, controller, boshqaruvchi, figure out, o'ylab topmoq, jury rig. Bu so'z biron bir narsani tuzatmoq, vaziyatdan kelib chiqqan holda vaziyatni to'g'irlamoq, tuzatmoq ma'nosida keladi. Safe, xavfsiz, return, qaytmoq, qaytish. Unusual, noodatiy, undock, ajratmoq, lunar, oyga oid, modul, bo'lim, qism, retain, saqlamoq, in addition to, bunga qo'shimcha ravishda, separation, ajratish, damaged, shikast yetgan, remain, qolmoq, attached, bog'langan, provide, ta'minlamoq, propulsion, quvvat, energiya, support, tirgak, tayanch, qo'llab-quvvatlash, unharmed, ziyon yetmagan holda, appoint, tayinlamoq, belgilamoq, bird, kengash, investigate, aniqlamoq, accident, halokat, explosion, portlash, inadequate, yetarli bo'lmagan, switch, dastgoh, dysfunction, noto'g'ri ishlash, ya'ni vazifasida biron bir muammo yuzaga kelishi, overheating, ortiqcha isish, fire, olov, subsequent, keyingi, defect, kamchilik, manufacture, ishlab chiqarish, procedure, jarayon, flight, parvoz, delay, kechiktirmoq, kechikmoq, modification, o'zgarish, prevent, oldini olmoq, similar, o'xshash, incident, noxush hodisa, member, a'zo, later, keyinroq, successful, muvaffaqiyatli, movie, kino, star, biron bir insonni asosiy rolga qo'ymoq, asosiy rolda o'ynamoq. Demak, matnni tarjima qilishni boshlaymiz. Apollo 13 was an American space mission in 1970, part of the Apollo program. Apollo 13 Amerikadagi fazoga uchish topshirig'i edi 1970-yildagi va bu narsa Apollo programmasining bir qismi bo'lgan ekan. It was intended to be the third mission to land on the moon. U yerga qo'nadigan, yer emas, oy ekan, oyga qo'nadigan 3-uchinchi uchish topshirig'i bo'lishi niyat qilingan, maqsad qilingan. An oxygen tank in the service module exploded while the spacecraft was on its way to the moon, requiring the mission to be aborted. Service moduldagi kislorod tanki oyga ketayotganda portlagan va bu narsa bu missiyani to'xtatishni talab qilgan. The moon landing was cancelled and only a single pass around the moon was made. Oyga qo'nish bekor qilingan va faqatgina oyda atrofidan bir martagina o'tilgan xolos. Considerable ingenuity under extreme pressure was required from both the crew and the ground controllers to figure out how to jury-rig the craft for the crew's safe return. This much of the world watching the drama on television. Bunday keskin bosim ostida
Ancha yine zukkolik bu vaziyatdan chiqib ketish qobiliyati talab qilingan. Kimdan talab qilingan? Ham ekipajdan talab qilingan, ham yerdagi boshqaruvchilardan talab qilingan. Ya'ni ular mana shu brigadani xavfsiz yerga qaytishi uchun qanday qilib vaziyatni to'g'irlash kerakligi haqida o'ylashgan. Va aynan mana shu voqeani yerdan turib odamlar televizorda kuzatib turardi. Re-entry into the Earth's atmosphere required the unusual step of undocking the lunar module, which had been retained for the flight back to Earth, in addition to the separation of the damaged service module. Yer atmosferasiga kirish talab qildi. Nimani talab qildi? Oyga, yerga qaytish uchun saqlangan oy modulini ajratishni talab qildi va bunga qo'shimcha ravishda shikast yetgan servis modulni ham ajratishni talab qildi. Demak, ayrim o'zidagi tarkibiy qismlardan voz kechishga to'g'ri kelgan ekan. The lunar module had remained attached to the spacecraft to provide emergency propulsion and life support. Aynan mana shu oy moduli tayanch berish uchun, tirgak berish uchun va energiyani ta'minlab turish uchun bu fazo kemasiga qotirilgan edi. The crew returned unharmed to the Earth. Brigada yerga xavfsiz qo'ndi. In the wake of the near disaster, NASA appointed a review board under the leadership of Edgar Courtright, director of Langley Research Center, to investigate the Apollo 13 accident. Mana shu ofat natijasida NASA qayta ko'rib chiqish kengashini tayinladi va unga rahbar sifatida Edgar Courtright belgilangan ekan va u aynan mana shu Apollo 13 hodisasini investigate o'rganib chiqishi belgilangan ekan. After some 3 months of study, the cause of the explosion was traced to inadequate thermostatic switches in an oxygen tank heater assembly. 3 oylik izlanishlardan keyin bu portlashni sababi ikkita omilga borib taqalibdi va bu narsa termostatik so'zi issiqlikka oid, issiqlikni bitta holatda saqlab turishga oid ma'nosida keladi. Aynan mana shu dastgohga borib taqalibdi. Dysfunction of the switches under load caused overheating that led to an insulation fire and the subsequent blast tore a side panel from the service module and disabled the fuel cells. Aynan mana shu dastgohlarni ortiqcha bosim ostida noto'g'ri ishlashi ortiqcha isishga sabab bo'libdi va bu narsa natijada boshqa bir qator muammolarga sabab bo'lgan ekan va bu narsa tushuntirilyapti turli xil terminlar orqali. Other defects in manufacture and testing procedures were also found. Ishlab chiqarish va test qilish jarayonidagi boshqa bir qator xatolar ham aniqlangan. For the Apollo flights were delayed until 1971 so that modifications could be made to prevent similar incidents. 1971-yilgacha boshqa yana qo'shimcha Apollo parvozlari bo'lishi kechiktirildi. Ya'ni yana parvoz bo'lishi kechiktirilgan ekan toki 1971-yilgacha va shuning uchun ham bu kabi noxush hodisalar bo'lishini oldini olish uchun o'zgartirishlar kiritilgan ekan. Jim Lovell, who was one of the crew members, wrote a book about the mission, Lost Moon, which was later turned into a successful movie, Apollo 13, starring Tom Hanks. Mana shu brigada a'zolaridan bo'lgan Jim Lovell bu uchish missiyasi haqida kitob yozgan ekan va bu kitobni nomi Lost Moon deb atalgan ekan. Keyinchalik bu kitob muvaffaqiyatli kinoga
aylangan ekan va u Apollo 13 nomini olgan ekan va bosh qahramon rolini Tom Hanks o'ynagan ekan. Demak, Apollo 13 haqidagi matn bilan tanishib oldik. Endi multiple choice savollarni birgalikda ishlaymiz. According to the passage, the plan to return the Apollo 13 crew safely to the Earth. Matnga ko'ra, Apollo 13 ni yerga xavfsiz qaytarish plani barcha a'zolarni saqlab qola olmadi deyilyapti, lekin barcha a'zolar saqlab qolinganmi yoki yo'qmi bu narsa aytilmadi. Defective and amateurish xato bo'lgan va havaskorlarga xos bo'lgan, professional bo'lmagan deyilyapti. Bunday ma'lumot berilmadi. Required inventive skills, ya'ni o'sha yaratuvchanlik qobiliyatini, vaziyatdan chiqib ketish qobiliyatini talab qilgan deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'lishi mumkin, chunki mana bu yerda aytib o'tildi, bunday yuqori bosim ostida considerable ingenuity talab qilingan, ya'ni anchagina zukkolik, yaratuvchanlik, vaziyatdan chiqib ketish qobiliyati talab qilingan deyilyapti. Bundan required inventive skills javobini olishimiz mumkin. Keyingi variantlarni ham ko'rib o'tamiz, yana ham ishonch hosil qilish uchun. Edgar Courtright rahbarlik qilgan deyilyapti, bu xato. Keyinchalik mana shu hodisani o'rganib chiqishga rahbarlik qilgan bu inson 1971-yilgacha kechiktirildi deyilyapti. Bu yerga ancha oldinroq qaytgan. Bu qaytgandan keyin yana qayta parvozlar kechiktirilgan. Bu Apollo 13 da yerga qaytishiga nisbatan emas bu narsa. Demak, C javobi to'g'ri javob bo'ladi. As was stated in the passage, matnda aytib o'tilgandek, Jim Lovell yerga qaytdi, lekin injuries, ya'ni bir qator shikastlangan shikastlar bilan deyilyapti. Bunday ma'lumot berilmadi. To'g'ri, u aynan mana shu uchish missiyasida qatnashgan, lekin shikastlangan holda qaytdimi yoki soppa-sog' qaytdimi, bu narsa aytilmadi. Apollo 13 da bosh rolda o'ynagan kinoda deyilyapti. Bosh rolda Jim bu yerda ismi berildi. Tom Hanks o'ynagan ekan. Jim Lovell emas. Demak, Tom Hanks o'ynagan, Jim Lovell emas. Bu javobni ola olmaymiz. Led the investigation into the near disaster. Investigation olib borgan inson mana bu inson edi. Jim Lovell emas. Is an author with no first-hand knowledge of space travel. Kitob muallifi ekanligi to'g'ri matnda aytildi, lekin unda amaliy bilim bo'lmagan deyilyapti. Yo'q, amaliy bilim bo'lgan, chunki u ana shu uchish parvozida u ham qatnashgan ekan. Unda amaliy bilim yo'q edi, tajribasi yo'q edi deyilyapti. Bu javobni ola olmaymiz. Was among the crew of Apollo 13, mana shu Apollo 13 brigadasini a'zosi edi, ichida edi deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'ladi, chunki mana bu yerda who was one of the crew members deb aytib o'tildi. Demak, 2 ga javob E javobi bo'ladi. According to the details in the passage, the Apollo 13 mission could be described as matnga ko'ra Apollo 13 missiyasi tasvirlanishi mumkin. Nima deb tasvirlash mumkin? Perfect example for future space missions to follow. Kelajakdagi parvozlar uchun mukammal namuna deyilyapti. Yo'q, mukammal namuna emas, balki muvaffaqiyatsiz bo'lganligi aytildi. A successful attempt to land for the third time on the moon. Yerga qo'nmagan, chunki yerga qo'nish bekor qilingan, faqatgina oyna atrofini bir marta aylanib chiqqan xolos. Bu javobni ola olmaymiz. A planned space mission that never left the ground. Rejalashtirilgan, lekin hech qachon yerni tark etmagan deyilyapti. Yo'q, yerni tark etgan, lekin oyga qo'na olmagan. Bu javobni ola olmaymiz. A dramatic, eventful but unsuccessful mission to land on the moon. Juda ham keskin hodisa bo'lgan, lekin yerga qo'nish muvaffaqiyatsiz bo'lgan deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'ladi, chunki butun matnda ko'rib o'tdik, juda ham keskin voqea bo'lganligi va lekin yer oyga qo'na olmaganligi aytib o'tildi. Demak, D javobi to'g'ri javob bo'ladi. Birinchi marta televizorda jonli tarzda ko'rsatilgan
broadcast edi deyilyapti, lekin bu narsa birinchisimidi yoki oxirgisimidi, aynan nechinchisi ekanligi aytilmadi. Demak, D javobi to'g'ri javob bo'ladi. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Xayr, sog' bo'ling.